Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, Bilol Uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugun bir partiya Arashan Edilbay so'rag'anlar, mana zo'rlardan kelgan. 8 bosh. Akalar, 8 bosh sarig'idan zotqa bemalol qilaveradigan. Shu qirg'iz parvori. Hammasi Qirg'iziston. Qo'chqorlar, bari qo'chqor. Yoshlari 8 oy atrofida. Buni ko'rib, to'g'risi, tishi olmaganmi ham deyaveradi odam. Hammalari kelishgan, hammasi, qarang. Boshlari ham zo'r. Bo'ylari 75. Baquvvat variantidan so'rag'anlar. Akalar. Narxlari 4 million, boshqa narxi yo'q, 3 million 600 dan bo'lsa bir joyga ketaveradi. Hammasini bir joyga olganda 3 million 600 dan vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка qilib beraman. Qolgan joylarga kelishilgan holda доставка qilib beraveramiz. Akalar, bir partiya 8 bosh. Sarig'idan so'raganlar. Arashanlardan so'raganlar. Taniq betlari ham, mana, ko'ryapsizlar. Zotqa boqaverasizlar bemalol. Noyoblardan keldi, mana, akalar. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idan. Nomerlarimiz 93 697 63 63. Telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Akalar, mana kelishgan, orqaga oldi kelishgan variantidan so'rab olinadi. Noyoblardan kelib qoldi bir. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Like bosib, qo'llab-quvvatlaverasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.